Oqarib otadi ko'klamning tongi, tillarda kuy qo'shiq shodlikning bongi. Qo'limda tovlanar gullarning rangi, dilda shukrona bor ezgu tilak. Aziz onajonim, bayram muborak. Bahor saxovatini jo etgan buvim, ular duogo'yim, ziyo shuurim. Suhbati mazmunli, qalbi sururim, bergan o'gitingiz umrimga tirgak. Buvijonim, bayram sizga muborak. Dilimga dildorsiz, qalbimga sirdosh, yaxshi yomon kunda menga yelkadosh. Mehribon, g'amxo'rsiz, jonimga jondosh, sizni qutlamoqqa shaylanar yurak. Singlim, opajonim, bayram muborak. Ko'klam mehringizdan andoza olgay, sizning sabog'ingiz abadiy qolgay. O'zga farzandini suyasiz bolday, serg'ayrat, faolsiz, dilingiz sof pok. O'qituvchi ayollar, bayram muborak. Qishloq ko'chasida ko'klamning izi, bahorning quyoshi, borliqning yuzi. Beg'ubor, samimiy shu qishloq qizi, charchoqni bilmaydi hayyoli malak. Aziz yangijonim, bayram muborak. O't misol chaqnaydi ko'zlari, jonimga jon qo'shar so'zlari. Oftobdek issiqdir yuzlari, labida tabassum, sochida bargak. Jonim qizalog'im, bayram muborak. Balki qit'a ummon ajratar bizni, balki to umrbod ko'rmayman sizni. Siz ham uchratmaysiz she'r yozgan qizni, ammo orzu, umid, istak mushtarak. Dunyo ayollari, bayram muborak. Baxt sizdan borini aylab jam, ta'rif tavsingizga dunyocha so'z kam. Siz borki mavjuddir boqiy bu olam, qo'lida dunyo va belanchak. Sizga bayram bo'lsin muborak. Bu kun olqish sizga sharaf shon. Mayli fido bo'lsin shu birgina jon. Yaxshi so'z, e'tirof, quvonchli har on. Bu kun tongga qadar ulanar tilak. Azizim ayollar, bayram muborak. Aziz va muhtarama ayollar, barchangizga bugungi bayram muborak bo'lsin. Sizga dunyodagi eng ezgu va samimiy tilaklarni tilayman. She'r muallifi Qosimova Dilfuza.